assalomu alaykum bugungi sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvida sharafiddin ali yazdiy zafarnoma asarini bir qo'lyozmasi haqida gaplashamiz umuman olganda sharafiddin ali yazdiyning zafarnoma asari juda ham mashhur bo'lgan u amir temurni tug'ilishidan to umrini oxirigacha bo'lgan hayotini aks ettiruvchi juda hajman katta muhim tarixiy asar hisoblanadi va sharq tarix navsligida uning o'rni ancha buyuk bu asarni qo'lyozmalari dunyo bo'yicha tarqalgan bizda o'zbekistonda bu asar o'z vaqtida faksimir holatda ya'ni shu qo'lyozmani ustidan rasm olinib qo'lyozmani aslidagi matni qanday ekanligini ko'rsatuvchi faksimir shaklda nashr qilingan edi asomiddin o'rinboyev tarafidan undan tashqari bu qo'lyozmani boshqa nusxalari boshqa mamlakatlardagi turli fondlarda saqlanayotgan nusxalari ham bor bugungi ko'rsatuvimizda mana shu qo'lyozmani amerika qo'shma shtatlarining meriland shtati baltimor shahrida saqlanayotgan qo'lyozmasi haqida gaplashib o'tamiz endi bu asarni xususiyati mashhurligi tarix navosida tutgan o'rni haqida gapiradigan bo'lsak uni o'rni juda ham katta sababi shela quen degan amerikalik olimni yozishiga qaraganda de, sharq tarix navisligiga umuman sharqda musulmon sharqda tarixiy asarlarni yozishda ayniqsa forsiy zamon tarixiy asarlarini yozishda bu asarni ta'siri tutgan o'rni boshqa asarlar uchun o'rnak namuna bo'lishi katta bo'lgan ekan va keyinchalik tarix navislar bu asarga ko'plab marta murojaat qilish orqali aynan shu asarni yo'sinida tarixiy asar bitishni o'zlariga odat qilib olganlar degan bir fikrni ilgari surgan endi gap faqatgina amerikalik olimni ga faqat o'sha sheyla kuinni tarix nais tarix naka bag'ishlangan kitobidagi mana shu fikrni o'zidagina emas balki umuman zafarnoma asarini mashhurligi tutgan o'rni qo'lyozmalarini turli mamlakatda saqlanishi haqida gap ketadi endi yani bu asarni bir nechta muhim qo'lyozmalari bor bittasi bu shu asarni yozilishida uni buyurtmachi bo'lgan shohruhni o'g'li ibrohim sulton tomonidan uh, buyurtma asosida yaratilgan qo'lyozmasi undan tashqari husaynbay bayqoroa zafarnomasi yoki garret zafarnomasi deb ataluvchi qo'lyozma mavjud bu qo'lyozma mana shu bugun man suhbat yuritmoqchi bo'lgan gap yuritmoqchi bo'lgan qo'lyozmadir avvalo shuni aytish kerakki bu asarni husaynbay bayqoro zafarnomasi deb ataluvchi yoki garre zafarnomasi deb ataluvchi nusqxasining nomlanishi bekorga bunday bekorga bunday atalgan emas bunday kelib chiqqan emas uni kelib chiqishi shu nomni bu qo'lyozmaga berilishi amerikadagi bu asarni saqlangan joyi aniqrog'i garrit degan kolleksionerni uyida mana shu qo'lyozmani mavjudligi bilan bog'lanib keladi bu qo'lyozmaga bo'lgan e'tibor bu qo'lyozmani <laughs> ustida olib boriladigan <laughs> tadqiqotlarni hammasi mana shu qo'lyozmani <laughs> o'zini ko'rish bilan bog'langan ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilida man amerika qo'shma shtatlarini nyu york shahrida joylashgan metropoliten muzeyida stajor tadqiqotchi sifatida stipendiat sifatida faoliyat olib bordim ana shu jarayonda amerikada joylashgan amerikada mavjud bo'lgan qo'lyozmalarni qidirish ular bilan tanishish ularni ko'rish asosiy maqsadlardan biri edi mana bu yerda siz metropoliten muzeyini tasvirini ko'rib turibsiz Uh, va shu uh, jarayonda baltimor shahrida saqlanayotgan qo'lyozmani ko'rishga ham muvaffaq bo'lindi bu vashingtondan yuz kilometr uzoqlikda joylashgan bir shahar bu qo'lyozmani topish uh, qayerda ekanligini aniqlash ishlari avvalambor uh, amerikada tadqiqot olib borayotgan yashayotgan akram habibullayev nomli o'zbekistonlik olimni uh, katalogidan boshlandi uh, bundan ikki yil avval bundan bir yil avval akram habibullayev amerikada saqlanayotgan o'zbekistonga oid qo'lyozmalarni katalogini fehrestn tuzdilar va shu fehrestni ko'rgan vaqtimda baltimor shahrida zafarnomani juda ham noyob nusxasi saqlanishi haqida gap ketgan edi bu qo'lyozma o'sha biz yuqorida aytdik garret kolleksiyasidan chiqqanligi uchun garret zafarnomasi yoki husayin bayqulo zafarnomasi deyiladi chunki bu qo'lyozmani ba'zi ma'lumotlarga ko'ra bir ming to'rt yuz 67 yetti oltmish yettinchi yillarda husayn bayqaroni qo'lida bo'lgan va u muayyan bir miniaturalarni bu asarga ishlanishiga sababchi bo'lgan degan taxminlar mavjud mana ko'rib turganingiz bu qo'lyozmani tashqi ko'rinishi bu qo'lyozmani boshlanishi bu yerda bir nechta muhrlar bor bu muhrlarning bir qismi boburiylarga tegishli ya'ni qo'lyozmani o'sha boshlanishidanoq ma'lum bir ma'lumotlarni olish mumkin bo'lar ekan bu qo'lyozmani dastlabki matni keltirilgan sahifasi umuman olganda qo'lyozmada bir necha minatyurlar mavjud qo'lyozmani umumiy hajmi besh yuz o'ttiz olti varaq ya'ni mingdan ortiq betdan iborat va juda ham muhim va juda ham katta hajmga ega ekan mazkur qo'lyozmaga o'n ikkita miniatyura ishlangan va taxminlarga ko'ra bu miniatyuralarni kamoliddin begzod chizgan deyiladi bizga yaxshi ma'lum hirot adabiy muhitida hirot madaniy muhitida kamoliddin behzod juda ham mashhur uh, rassomlardan miniatyurachi rassomlardan bo'lgan mana biz tasvirda ko'rib turgan miniatyurada o'sha uh, ba'zi ma'lumotlarga ko'ra amir temurni o'zi tasvirlangan deyiladi miniatyuralarni uh, aynan behzod chizganmi yo'qmi u haqida ham turli bahslar mavjud nima bo'lgan taqdirda ham qo'lyozmani ichida kelayotgan miniatyuralar o'sha paytdagi temur bilan bog'liq temurlar muhiti bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar berish nuqtai nazaridan ham biz uchun ahamiyatli ekan qo'lyozmaga ishlangan miniatyuralarda mana shu amir temur davridagi jang sahnalari jang lavhalari bu janglarda o'sha sharoit qanaqa bo'lgan jangni o'zi borish jarayoni bilan bog'liq ko'rinishlar aks etganligi bilan bizga biz uchun ahamiyatli bo'lar ekan o'sha jang jarayonida daryoni kechib kesib o'tish kechib o'tish yoki bo'lmasa jang bo'layotgan vaqtda o'sha ma'lum bir qallani egallash uchun bo'lgan urinishlar ularda aks etganligi bilan bizga ahamiyatli bo'lib kelar ekan endi bu miniatyuralarni haqiqatdan ham kamoldin behzod chizganmi yo'qmi bu bahsli masala sababi masalan o'sha amerikada chiqqan bir kitobda mana shu o'n ikkita miniatyurani behzodga oidligi behzod tomonidan yaratilganligi haqida gap ketgan lekin munozara shundan iboratki kamoliddin behzod haqida yaqinda bir kitob nashr bo'ldi amerikada bu kitob o'sha temurlar muhitidagi kamoliddin behzodni faoliyatiga bag'ishlangan faqat behzodni o'zini faoliyatiga bag'ishlangan va shunda muallifni xulosasi shundan iboratki hozirgacha bizgacha yetib kelgan miniatyorlar ichida kamoldin begzodga nisbat berilgan miniatyuralardan faqatgina bir donasini kamoldin behzod tizgan bo'lishi mumkin ekan gap bu hozirgi bizni qo'lyozma biz ko'rib e, o'tayotgan qo'lyozmadagi o'n ikita miniatyuradan biri emas balki umuman kamoliddin begzodga nisbat berilgan miniatyuralar soni ko'p shulardan faqatgina bir donasi o'sha kamoliddin behzodni nomi qaysidir bir qismida keltirilar ekan biz uchun ma'lumot beradi uh, va aniq kamoliddin begzod tizgan deb ayta olamiz deyilyapti nima bo'lishidan qat'iy nazar qo'lyozmada o'sha minatyuralar jang lavhalari amir temurni o'zi bir necha o'rinlarda rasmlarni keltirilishi bilan ahamiyatli bo'lib qoladi chunki minatyura san'ati bu faqatgina biror bir tasvirni bizga yetkazishdan tashqari muayyan bir tarixiy voqeani ayniqsa zafarnomoga o'xshagan tarixiy asar ichidagi tarixiy voqeani bizlarga yetkazib berish bilan ahamiyatli bo'lib qolar ekan endi qo'lyozmani o'zini shu jihatlaridan tashqari qo'lyozmada muhrlar ham keladi mana ko'rib turganingiz bu qo'lyozma sahifalaridan biri u bitta sahifani o'zida o'nga yaqin muhrlar keltirilgan muhrlarni muhim tomoni shundan iboratki bu qo'lyozma qayerga bordi kimnir kutubxonasida saqlandi kimlar undan foydalandi kimlar unga qiziqdi shu kabi ma'lumotlarni bizga yetkazishi bilan qiziq bo'lib kelar ekan eng muhim jihati shundaki qo'lyozmada keltirilayotgan muhrlarni bir qismi boburiylar boburiylar sulolasiga tegishli podshohlarni muhrlari bo'lib chiqqan bu yerda masalan shoh jahonni muhri yoki olamgirni muhrlarini biz ko'rishimiz mumkin boburiylar boburiy podshohlardan <imitation> boburiy hukmdorlardan demak bu shuni ko'rsatadiki qo'lyozma muayyan bir vaqt boburiylar qo'lida mavjud bo'lgan va keyinchalik boshqa yo'llar bilan amerikaga yetib kelgan ekan endi mana shunaqangi tarixiy ma'lumotlar miniaturalardagi tasvirlardagi tarixiy voqealar va hokazolar orqali biz demak qo'lyozmani e, xususiyatini yanada oshganligini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan bu qo'lyozmaniga bo'lgan e'tibor nimadan e, kelib chiqdi birinchidan albatta bu husayn bayqaro saroyida e, ishlangan e, deyiladi ta'kidlaganimizdek bir ming to'rt yuz oltmish yetti oltmish sakkizinchi yillarda va u yerda kotibni nomi sher ali deb keltirilgan qo'lyozmani biz o'sha baltimor shahriga ilmiy ekspeditsiya safar uyushtirdik va shunda mana shu safarni tashkiliy qismlarini amalga oshirish uchun bizga adabiyotshunos olim gulandom yo'ldosheva yordam berdi u kishi hozirgi vaqtda temuriylar va alisher navoiy ijodini kanadada o'rganilishi bo'yicha dissertatsiya yozyapti ya'ni mana shu mavzu atrofida o'zi tadqiqot olib borganligi sababli bu qo'lyozmaga bo'lgan diqqatni kuchayishida oshishida va qo'lyozmani mana shu kutubxonaga borib ko'rishdagi tashkiliy masalalarda gulandom yo'ldoshevani o'rni katta bo'ldi umuman olib qaraganda man ta'kidlaganimdek bu qo'lyozmaniga birinchi bo'lib diqqatni qaratilishi şey. bu akram habibullayevni o'sha amerikada saqlanayotgan o'zbekistonga oid qo'lyozmalar haqidagi feesdan boshlandi yaxshi ham shu shuf ma'lumot bor ekan biz shuni ortidan tushib amerikaga borib bu qo'lyozmani ko'rishga muvaffaq bo'ldik va eng qizig'i shundaki bu qo'lyozmani saqlagan o'sha garret asli o'zi temir yo'l mutaxassisi bo'lgan va o'n to'qqizinchi asrni o'rtasida tug'ilgan uyida bir necha o'n ming kitoblarni yig'gan shundan tashqari sharq qo'lyozmalariga ki qiziqqan ekan va shu munosabat bilan garlet bir necha ming qo'lyozmani sotib olgan o'zini safarlaridan safarlari davomida yoki bo'lmasa turli tijorotlar unga buni keltirib berishgan bo'lsa kerak va uyidagi qo'lyozmalardan tashqari umumiy kutubxonani juda ham katta bir salmoqli kutubxonani kuzatish mumkin bo'lar ekan mana mana shu yerda hozir garletni uyidagi kitoblar saqlanayotgan kutubxonasini biz borib ko'rgan vaqtdagi lavhalarni ko'rishga shu gaplarimizni isboti uchun bu ko'rinishlar asos bo'la olishini ta'kidlashimiz mumkin bo'lar ekan mana bu yerda o'sha zafarnomani qo'lyozmasini bizga ko'rishga tanishishga imkon yaratishdi bu o'sha garlitni uyi bu juda katta tijjor juda katta injener bo'lgan va amerikadagi o'sha şey, temir yo'llar qurilishida qatnashib e, boyigandan keyin u kitoblarni yig'ib qo'lyozmalarni ham to'plashga e'tibor qaratgan ekan endi mana e, shu e, garitni uyida qo'lyozmalarni ko'rish jarayonida mana mana shu garritni kutubxonasi e, o'zini uyida e, maxsus bir necha xonalarni bu kutubxona uchun ajratgan ekan o'zini kutubxonasi uchun va bu yerda o'sha amerikadagi chiqqan asarlar o'n to'qqizinchi asrda va yigirmanchi asr boshidagi asarlar to'plangan garretni o'zi bir ming to'rt yuz bir ming sakkiz yuz qirq ikkinchi yili dunyodan o'tgan ekan eng muhim jihati shundaki garrett o'limidan avval o'zini uyidagi kutubxonasidagi hamma qo'lyozmalarni ular bir necha ming qo'lyozma prinston universitetiga prinston universitetini qo'lyozmalar fondiga topshirib yuborgan va shularni ichida haligi zafarnoma asari ham bo'lgan mana bu yerda tasvirda zafarnoma asarini o'sha stolni ustida ochiq holda ko'rish mumkin bo'lar ekan mana shu qo'lyozmani ham prinston universitetiga topshirib yuborgan keyinchalik bu bitta shu qo'lyozmani o'zini muhimligi uchunmi yoki unga qiziqqani uchunmi yangitdan borib uni ukasi bu qo'lyozmani sotib yana qaytarib garlettni kutubxonasiga olib kelgan ekan va amerikadagi qo'lyozmalar bilan bog'liq eng boy, boy qo'lyozma fondi bu prinston universitetidagi qo'lyozmalar fondi hisoblanadi va o'sha garrixni qo'lyozmalari hisobiga u yerda bir necha ming arab fors va turkiy tillardagi qo'lyozmalar bor ekan saqlanar ekan demak ko'rib turganimizdek bu amerikadagi qo'lyozmani muhimligi ahamiyati fan uchun juda ham katta u husayn baqaro davridagi o'sha adabiy muhit madaniy muhit tasviriy san'at mana shu miniatyura san'atiga bo'lgan e'tibor yoki bo'lmasa xattotlik san'atini qay darajada rivojlanganligini biz uchun ko'rsatib turar ekan umuman olganda bu qo'lyozma hozir biz gapirgan qo'lyozma haqida keyingi paytda ko'p gaplar fikrlar bo'lyapti o'sha akram habibullayevni fehrestida bu haqida ma'lumot bor dedik ya'ni qo'lyozmani tarkibi va birinchilardan bo'lib qo'lyozmani bizga kitobxonalarga tanishtirgan kishi sifatida olim sifatida akram habibbullayevni xizmatlari katta yana temurlar muzeyi ilmiy xodimi filologiya fanlari doktori abdumajid madraimov domla ham bu qo'lyozma haqida keyingi paytda qiziqyaptilar va u kishi ham bir necha marta mana uh, shu matbuotda o'zlarini fikrlarini bu qo'lyozma haqidagi fikrlarini bildirdilar ya'ni qo'lyozmani muhimligi ahamiyati ilmiy jihatdan biz uchun foydali ekanligi katta va bundan keyingi jarayonlarda bu qo'lyozmaning e, fakimiisii e, bu qo'lyozmani nashr qilish ustida ishlar olib borilsa qiziqarli kerakli bo'lardi sababi bizni ilmiy jamoatchiligimizga bu narsalarni hammasini tanishtirish kerak bo'ladi endi yani shu e, munosabat bilan yana biz aytishimiz mumkinki o'sha amerikada uh, bizning yurtimiz bilan bog'liq temurylar bilan bog'liq nimalar saqlanadi qanday e'tibor bor qanday munosabat bor va umuman shu jarayonlarni o'zi bizga nima berishi mumkin hamma gap shundaki mana uh, shu man yuqorida aytgan mana o'sha Metropolitan muzeyida uh, stipendiya tadqiqotchi bo'lish jarayonida uh, temuriylarni merosi amerikada qanchalik saqlanadi faqatgina qo'lyozma emas umuman osona atiqalar bizning region bilan bog'liq bo'lgan qo'lyozmalar haqida qiziq ko'rdim albatta ular juda ham ko'p emas lekin kam bo'lsa ham oz bo'lsa ham juda judayam ilmiy jihatdan qimmatbaho va ko'proq o'sha bezaklari chiroyli o'zi qimmatbaho bezaklari ko'rinishi yasalishi miniatyuralari va ilmiy ahamiyati ayni paytda va ko'proq qadimiyligi bilan ajralib turadi chunki qo'lyozma qanchalik qadimiy bo'lsa o'zini o'sha muallif yashagan davrda ko'chirilgan bo'lsa shunchalik ilmiy jihatdan uni ahamiyati oshib borar ekan ho'p bu qo'lyozmalarni bir qismi qanday qilib amerika qo'shma shtatlariga borib qoldi shu jumladan garrid zafarnomasi o'sha biz aytgan husayn bayqalo zafarnomasi hamma gap shundaki amerika qo'shma shtatlari xorijda imperiyalar qurmagan muayyan mamlakatlarda imperiyai yo'q bo'lgan emas yevropa mamlakatlariga o'xshagan lekin amerikalik tijorlar amerikalik o'sha biznesmenlar sharqdan sharqqa şark borib yoki sharqdan kimdir olib kelgan vaqtda qo'lyozmalarni sotib olishgan boshlashgan va bu qo'lyozmalar oddiy qo'lyozmalar bo'lgan emas asosan ilmiy jihatdan yuqori darajada bezagi ishlanishi qadimiyligi bo'yicha ancha ahamiyatli bo'lgan qo'lyozmalarni sotib olishgan va bu qo'lyozmalarni narxi ham juda yuqori bo'lgan endi bular tijoratchi bo'lgani uchun o'sha bir kolleksiya qilish uyda kitoblarni to'plash ma'nosida qiziqib sotib olishgan va ularni bir qismi hozirgi vaqtda amerikani metropoliten muzeyida amerikaning turli muzeylarida jumladan o'sha garret kutubxonasiga o'xshagan xususiy fondlarda saqlanyapti ularni soni ko'p bo'lmasa ham ilmiy jihatdan ahamiyatliligi bilan ajralib turadi masalan oddiygina metropoliten muzeyida temurlar davrida alisher navoiy o'zi hayotligi davrida ko'chirilgan alisher navoiyni devoni qo'lyozmasi bor uni sultonani mashqadiy ko'chirgan sulton ali mashqadi juda ham mashhur xattot bo'lgan va temuriylarni saroyidagi o'rni yuqori bo'lgan xatto sifatidagi o'rni juda ham yuqori bo'lgan va husayn bayqaro bilan alisher navoiyni xususiy xattoi sifatida faoliyat olib borgan endi bu amerikada rivojlangan bir mamlakat va qo'lyozmalar masalasi bir biriga mos emasdek tuyuladi lekin taraqqiyotni ortida o'sha ma'lum bir oson atiqalarga qo'lyozmalarga qiziqish muzeyga ularni qo'yib saqlash mana metropoliten muzeyida uch millionta uh, eksponat bor <laughs> ekan butun dunyodan yig'ib kelgan san'at namunalari ularni ichida islom san'ati alohida bitta bo'lim sifatida berilgan va bu bo'lim eng muhim bo'limlardan eng qiziqarli bo'limlardan biri bo'lib u yerda ham temurlar davrida ko'chirilgan qur'on o'sha biz aytgan husayn bayqaro qo'lyozmasi alisher navoiyni devoni abdurahmon jomiyni devoni saqlanadi bir ming to'rt yuz saksoninchi yilda ko'chirilgan o'sha vaqtda abdurahmon jomiyni o'zi hayotidi ya'ni mamlakat rivojlanishi bu rivojlangan mamlakatdagi muzeylari mavjud bo'lishi turli fondlari mavjud bo'lishi orqali o'sha bizni oson atiqalarimizd muhim narsalar muhim bizni madaniy boyliklarimiz amerikani turli kutubxonalariga ham borib qolgan bo'lib chiqyapti mana bu yerda prinstondagi prinston universitetini kutubxonasini tasviri mana shu kutubxonada haligi garri topshirgan bir necha ming qo'lyozma saqlanadi arab fors va turkiy o'sha eski o'zbek tilidagi qo'lyozmalar saqlanadi ekan aytishim mumkinki undagi minatyuralar original o'sha qo'lyozmani o'zidagina bor bo'lgan miniatyuralar ayni paytda bu masalan bu zafarnoma asarini o'zi bir ming to'rt yuz yigirmanchi yillarda o'sha ibrohim sulton temuriy ibrohim sulton temuriy shahzoda ibrohim sultonni uh, uh, buyurtmasiga ko'ra yozilgan bo'lsa mana shu qo'lyozma birinchi asarni birinchi varianti yozilishidan o'ttiz yil keyin ko'chirilgan bo'lib chiqyapti ya'ni zafarnomani en eng qadimiy eng dastlabki nusxasi nusxalardan biri sifatida ilm uchun ahamiyatli bo'lib qolar ekan chunki Matin, Boyan, <Siyon> beeriş, yo, şu, için, bu yerda qanchalik o'zini yozilgan davriga yaqin bo'lsa qo'lyozma shunchalik u original bo'ladi shunchalik ichidagi matn hali o'zgarishlarga uchramagan ham bo'ladi keyingi davrlarda bo'lsa uni muayyan bir ishlovlar berish muayyan bir munosabatlar bilan yo matni o'zgarishi mumkin har holda davrdan uzoqlashgan sari matnga bo'lgan munosabatda faqat salbiy jihatlar deyaolmaymiz har holda muayyan o'zgarishlar mavjud bo'lar ekan shuning uchun bu qo'lyozma o'zini yozilgan asar yaratilgan davrdan uzoq emasligi bilan ilmiy jihatdan ahamiyat kasb etar ekan umumiy xulosa shundan iboratki biz o'sha şey, xorijdagi qo'lyozmalarimizni o'zimizni madaniyatimiz tariximiz temurlar bilan bog'liq masalan qo'lyozmalarni o'rganishimiz kerak ularni aki nashrlarini amalga oshirishimiz kerak chunki dunyoni hamma muzeylari hamma fondlariga borib muayyan asarlarni ko'rish ular bilan tanishish oson narsa emas oson jihat emas shuning uchun ularni ak nashrlari amalga oshirilsa ya'ni bizni olimlarimizga bizni ilmiy jamoatchiligimizga bu asarlarni tarkibi yaqinlashtirilsa biz bundan mamnun bo'lamiz va tadqiqotlarimiz kuchayadi tadqiqotlarimiz dunyo darajasiga chiqib o'sha ilmiy jihatdan o'zini yuqoriroq bahosini olishi mumkin va shularni shu jarayonlarda <laughs> mana shunday qo'lyozmalarni <laughs> ko'rish <laughs> bilish va husaynbay qorazafarnomasini tarkibini ham bilish biz uchun katta natijalarga olib kelishi mumkin bo'lgan bir xususiyat deb o'zimizni fikrimizni yakunlashimiz mumkin bo'ladi shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat